qatnamızga hurmat ilə Özbekistan Respublikası matbuat kotibi Sherzod Asadovni taklif qilamiz. O'zbekistonda Ozarbayjon madaniyat kunlari ishtirokchilariga, qadrli mehmonlar, aziz vatandoshlar, xonimlar va janoblar, madaniyat namoyandalari katta hurmat-e'tibor bilan kutib olingani, bu diyorda bo'lib o'tgan qizg'in va samimiy uchrashuv va muloqotlar hech shubhasiz xalqlarimiz o'rtasidagi azaliy qardoshlik munosabatlarini mustahkamlashga munosib. Ozarbayjon madaniyati kunlari qardosh ozar zaminida bo'lib o'tgan O'zbekiston madaniyati kunlarining uzviy davomidir. Yeah.